Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun biz siz bilan tajribamiz davomida apelsin tarkibida C vitamini, ya'ni askorbin kislotasini borligini tajriba usulida aniqlashni o'rganamiz. Bir bemor uzoq vaqt davomida yangi meva va sabzavotlarni iste'mol qilmay qo'yadi. Oradan bir qancha vaqt o'tgandan so'ng unda quyidagi holatlar kuzatiladi: tez charchash, holsizlik, tishlar, ya'ni milklarning qonashi, yaralarning bitmasligi kabi holatlar bilan, shikoyatlar bilan shifokor ko'rigiga borganda shifokor unga oddiy tavsiya beradi. Ya'ni ovqat ratsioniga apelsin va limon qo'shishni tavsiya qiladi. Nima deb o'ylaysiz aziz kuzatuvchilar? Quyidagi mahsulotlarni ratsionga qo'shilishi yuqorida kuzatilgan holatlarni qanday bartaraf etadi deb o'ylaysiz? Bu savollarning javobi C vitaminining organizmdagi ahamiyati bilan bog'liq. Ma'lumki, C vitamini odam organizmidagi eng muhim biologik faol moddalardan biri bo'lib, u kuchli antioksidant sifatida hujayralarni erkin radikallardan himoya qiladi, immun tizimini mustahkamlaydi, modda almashinuv jarayonini esa kuchaytirib beradi. Apelsin esa ushbu vitaminning eng boy tabiiy manbalaridan biridir. Endi tajribamizning ilmiy asosiga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu tajribamiz yodometriya reaksiyasiga asoslangan bo'lib, askorbin kislotasi yod bilan oksidlanish qaytarilish reaksiyasiga kirishadi. Ushbu tajribamiz uchun kerak bo'ladigan mahsulotlar va preparatlar quyidagilar: apelsin mevasi, 5% yod eritmasi, suv, kraxmal kukuni, tomizgich va bir qancha shisha idishlardan tajribamizda foydalanamiz. Tajribani avvalo kraxmal eritmasini suvda eritib olishdan boshlaymiz. Biroz suv so'yganimizdan keyin uni aralashtirib olamiz. Ikkinchi o'rinda apelsin mevasini teng 2 bo'lakka bo'lib olamiz va uni siqib sharbatini idishga olib olamiz. Ikkalasiga ham kraxmal eritmasdan solamiz. Yod eritmasidan, tomizgichdan foydalanib, yod eritmasi tomizganimizda ko'rib turganingizdek eritmamiz to'q binafsha rangga kiradi. Ya'ni yod kraxmal bilan reaksiyaga kirishib, eritmani binafsha rangga kirishini ta'minlab beradi. Ikkinchi idishchamizdagi kraxmal eritmasiga endi apelsin sharbatidan biroz qo'shamiz. Endi unga yod eritmasidan tomchilatib tomizganimizda binafsha rang hosil bo'lishi kuzatilmaydi. Demak, tajribamizda ko'rib turganingizdek, biroz vaqt o'tgandan so'ng birinchi idishdagi kraxmal eritmasi yod bilan ta'sirlanib binafsha rang hosil qilgan edi. Ikkinchi idishimizda esa askorbin kislotasi borligi uchun, ya'ni apelsin mevasi sharbatidan qo'shganligimiz uchun yod tomizishimizga qaramasdan eritmamiz rangsiz holda saqlandi. Xo'p, eritmani rangsiz qolishi uni tarkibida C vitamini borligini bildiradi. Tajribamiz yodometriya reaksiyasiga asoslangan bo'lib, bu yerda yod askorbin kislotasi bilan oksidlanish qaytarilish reaksiyasiga kirishdi va eritmani rangsizligi ta'minlandi. Eritma tarkibida askorbin kislotasi qancha ko'p miqdorda bo'lsa, shuncha ko'p miqdorda yod tomizishimizga to'g'ri keladi. Bu bilan biz sharbat tarkibida, apelsin sharbati tarkibida qancha miqdorda C vitamini borligini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Tajribani davom ettiradigan bo'lsak, yod eritmasidan yana tomizishda davom etadigan bo'lsam, ikkinchi eritmamiz tarkibida askorbin kislotasi tugagunga qadar rangsizligi saqlanadi. Askorbin kislotasini hammasi reaksiyaga kirishib bo'lgandan so'ng esa eritmamiz binafsha rangga kiradi. Bu yerda ikki xil mevadan olingan sharbat bor. Birinchi idishimizga 5 tomchi yod eritmasini tomizganimizdan so'ng
Ikkinchisiga esa 10 tomchi yod eritmasini tomizganimizdan so'ng eritma rangi binafsha rangga bo'yaldi. Bugungi tajribamiz davomida sharbat tarkibida, ya'ni apelsin sharbati tarkibida C vitamini miqdorini ham sifat jihatdan ham miqdor jihatdan o'rgandik. Nima deb o'ylaysiz, aziz kuzatuvchilar? Qaysi sharbat tarkibida C vitamini ko'proq? Javoblaringizni izohlarda kutib qolaman.